الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi Muslimat o'z tarafidan tashkillashtirilgan tarannum ko'rik tanlovida birinchi o'rinni oldim. Alloh taolaga cheksiz chegarasiz hamd va sanolarim va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlarim. Bu musobaqani tashkillashtirgan Odinaxon Muhammad Sodiq ustozimizga va bu ko'rik tanlovi tashkilotchilik ishlarida barcha jonbozlik ko'rsatgan xodimalarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va shu ko'rik tanlovga avvalo loyiq topganlari uchun, birinchi o'ringa munosib ko'rganlari uchun barcha-barchalariga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Dinimiz uchun, xalqimiz uchun xizmatdamiz. Barcha-barchalariga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman.